Ассаламу алейкум, азиз тамошабинлар, сизни Лондондан каршыламоқтамиз. BBC сара лавхаларни тақдим этувчи дунё дастурида бугун жаҳоннинг қайси давлатларига йўл оламиз. Aslo tushmasin ey jonajon o'zbek tili. Afg'oniston mamlakatda o'zbek tili milliy kuni umumxalq bayrami sifatida ilk bor rasman nishonlandi. Boshlaridan qo'shib tug'ilgan pokistonlik siam egizaklarni Britaniyada jarrohlik vositasida ajratdilar. Hozir ular uyda va ahvollari yaxshi. Va Misr qanday qilib eski shinalar butun qishloq ahlini ish bilan ta'minlashi mumkin. Dastlab Amerika Qo'shma Shtatlari. Seshanba kuni amerikaliklar prezidentlik saylovida ovoz berishadi. Saylov natijalarining tashqi dunyoga ta'siri qanday bo'ladi? BBC muxbiri Rupert Wingfield Hayes Trump tashqi siyosati oqibatlari, Amerika prezidentining Osiyo davlatlarida yuz tutayotgan va tutajak muammolariga nazar tashlaydi. O'tgan yil oktyabr oyida Xitoy harbiy mashqlar o'tkazdi. O'z harbiy qudratini ko'z qildi. Saf tortgan askarlar, ko'rinmas dronlar va tovushdan ham tez uchar raketalar. Harbiy tahlilchilarga ko'ra, bundan maqsad bitta. Xitoy rahbariyati Amerika Qo'shma Shtatlaridan ustuvor mavqeni egallashni istaydi va bu jarayon hech kim kutmagan ravishda tez ro'y bermoqda. Oxirgi 20 yilda ko'plar so'raydigan asosiy savol Amerika o'z ittifoqchilari va hamkorlarini himoya qiladimi degan savol edi. Hozirda Xitoy harbiy qudrati tobora oshib borar ekan, bu himoya qila olarmikin degan savolga aylanmoqda. AQSh Osiyo hududida 80 ming nafar atrofida askar va 25 ta harbiy kemaga ega. Aksari Yaponiyada joylashgan. Yokosukadagi harbiy qarorgohdan turib, AQSh g'arbiy tinch okeani hududida oxirgi 75 yildagi ustuvor kuch bo'lib keldi. Sovuq urush tugagach, bu yerda raqib kuchlar qolmagan edi. Lekin hozir Xitoy bu bo'sh o'rinni to'ldirmoqda. Va AQShning kelgusi prezidenti uchun u Biden bo'ladimi yoki Trump, savol yana o'sha. AQSh Xitoyga qarshi tura oladimi? Janubiy Xitoy dengizida AQSh harbiy dengiz kuchlariga raqib yaqqol ko'zga tashlanadi. 8 yil avval Xitoy Filippinga yaqin marjon qoyalar silsilasi nazoratini qo'lga olgan edi. Tez orada Xitoy bu yerda 3 sun'iy orol va uchoqlar uchish yo'lagini qura boshladi. 4 yil avval biz bu qurilish jarayonini ko'rish uchun mintaqa ustidan uchib o'tgan edik. Tahlilchilarga ko'ra, Xitoyning Janubiy Xitoy dengizidagi amallari mamlakat rahbariyati uchun faqatgina jarayonning boshlanishidir. Xitoyning asosiy maqsadi Tayvan, 24 million aholi yashovchi demokratik hudud. Amerika yoki Taipei Tayvan xavfsizligi uchun nima qilishmasin, ahamiyati yo'q. Xi Jinping Tayvanni qaytarishni istaydi va bunga o'zidan keyin kelgusi prezident qudratga kelishidan avval erishmoqchi. Qo'shma Shtatlarning kelgusi prezidenti uchun bu yagona muammo emas. Bular Shimoliy Koreyaning yaqinda harbiy paradda namoyish qilgan yangi raketalari. Mamlakatning yadro quroli sohasidagi intilishlari to'xtamas ekan, mintaqada bir xavotir saqlanib qolaveradi. Ya'ni Osiyodagi Yaponiya va Janubiy Koreya kabi mamlakatlar ham atom quroliga ega davlatga aylanishlari mumkin. Ular Sharqiy Osiyodagi yangi qudrat taqsimotidan xavotirdalar. Xitoy, Rossiya va Shimoliy Koreya Janubiy Koreya va Yaponiyaga qarshi atom quroliga egalar. Ammo Amerika yuz tutayotgan asosiy muammo baribir Xitoy rahbaridir. U mamlakat qo'ldan bergan hududlarni qaytarish uchun yana 10 yoki 15 yil sarflar. Bunga Qo'shma Shtatlar qanday javob beradi? Kelgusi Amerika prezidenti oldida u kim bo'lishdan qat'i nazar, ana shu savol saqlanib qoladi. Amerikadan Afg'onistonga. U yerda bu yil ilk bor o'zbek tili milliy kuni nishonlandi. Hukumat o'zbek tilini rivojlantirishga jiddiy ahd qilganligini aytmoqda. Poytaxt Kobul dahil qator mintaqalarda o'tkazilgan rasmiy tadbirlar o'zbeklar zich yashovchi Shimoliy Afg'onistonda haqiqiy bayramga aylanib ketdi. Hamkasbim Fozil Ahmad Yolg'uz o'zbek tili bayrami shodiyonalarini biz bilan baham ko'rdi.
aslo tushmasin ey jonajon o'zbek tili. Kobul markazida o'zbek tiliga bag'ishlangan qasida. Afg'onistonda ilk bor o'zbek tili milliy kuni nishonlanadi. Endi har yili bayram qilinadi. Ayni kun afg'on hukumati rasman belgilagan sana. Bayram bilan barchani tabriklagan prezident Ashraf G'ani o'zbek tilini rivojlantirish rejalarini ham bildirdi. Qadrli vatandoshlar, o'zbek tili milliy kun muborak bo'lsin. O'zbek tili bu mamlakatning arzishmand ganjinalarida biridir. Bu tilning rivojlanishi va ravnaqi uchun lozim fursatlarni faraham etishga muta'addidman. O'zbek tili Afg'onistondagi 3-chi yirik til. Ammo uzoq urushlar va boshqa sabablar bois uni rivojlantirish oson kechmagan. O'zbek tilini ko'p ravnaq bersak va qadimiy Gavashot begimni joylarini zinda qilsak, Alisher Navoiyni joylarini zinda qilsak, qani endi asosda sekin-sekin qitay harakatlar bo'layotibdi. Shu harakatlar sabab bo'lsa, bizga qiloza endiga o'z tilimizni ravnaqiga, inkishofiga, tavsiyasiga qadam qo'yilsa. Poytaxt Kobuldagi tadbirlar o'zbek tiliga davlat e'tibori oshganini yaqqol ko'rsatadi. Ammo o'zbeklar zich yashovchi Afg'oniston shimolida bu sana haqiqiy xalq bayramiga aylanib ketdi. Koronavirus xavfi ham odamlarni uyda ushlab qolmagan. Bu tadbir nafaqat o'zbek tili, balki madaniyati va san'atini ham namoyish etishga imkon yaratdi. O'zbek yoshlari esa til ravnaqi uchun nima qilish kerakligi haqida o'z fikrlarini bildirdilar. Bolalarni yoki yosh yigitlarni savod chiqarib kelishlari kerak. Maktablarga o'zbek tilini ko'paytirishi kerak. O'rganish joylar qurishi kerak. Davlatimizni ko'p tavajjuh qilishi kerak bu til uchun va ko'proq kitoblar bitishi kerak shoirlarimiz, yozuvchilarimiz tomonidan. Ijoza beringlar, kelsinlar. Bugun o'zbek tili Afg'oniston shimolida rasmiy maqomga ega. Bu tilda radio va telekanallar ishlaydi. O'quv yurtlarida dars o'qitiladi. Zotan Navoiy o'sib ulg'aygan Afg'onistonda o'zbek tili har doim o'z o'rniga ega bo'lgan. Afg'on hukumati ham, ziyolilari ham hozir o'zbekchaning shu o'rnini yanada mustahkamlash harakatidalar. Biz shahzoda Muhammad Humoyun Mirzo. Pokistonlik jajji egizaklar Safo va Marva hayotlarining ilk yilini tom ma'noda bir-birlaridan ajralmay o'tkazdilar. Ular boshlaridan birlashib tug'ilgandilar, ya'ni Siam egizaklari. Qizaloqlarni bir-biridan ajratish amaliyoti uchun Londonga olib kelishdi. Amaliyot Britaniyaning yetakchi bolalar shifoxonasida umumiy hisobda 50 soat davom etdi. Egizaklarning mustaqil hayotni boshlashlariga BBC guvoh bo'lgan. Egizaklar Ammo egizaklik ularni bog'lagan yagona rishta emas. Safa va Marva bir-biridan ajratilganiga 1.5 yildan oshdi. Back to Safa. That's it. That's good. To Marva. Qizaloqlar hamon tibbiy muolaja olishadi. O'yinlar o'ynashadi. Ammo ularning go'dak boshidan ko'p qiyinchiliklar o'tgan. Qizlar boshlaridan bir-birlariga qo'shilib tug'ilishgan. Bir-birlarining yuzlarini ko'rishmagan. BBC 4 oy davomida ularni ajratish jarayonini kuzatdi. Qizlar bu vaqt davomida 50 soatdan ko'proq jarrohlik amaliyotidan o'tdilar. Safa va Marvaning miya chanog'i qo'shilib o'sgan. Natijada shakli o'zgarib, cho'zilgan. Ularni ajratish uchun Londondagi Great Ormond Street shifoxonasida butun boshli jarrohlar guruhi ishladi. Har bir bosqich, har bir chok sinchkovlik bilan rejalandi. Hamma sarf-xarajatni xususiy homiy qopladi. Qizlar ajratilgach, jarrohlar ularning suyaklaridan dumaloq miya chanoqlarini yasashdi. Thank you. Egizaklar onasi Zainab Bibi uchun jarrohlar haqiqiy qahramon. Mana bu yerda qizlari jarrohlikdan eson-omon chiqqanini eshitgan onlari akslangan.
Qizlar hali butkul tuzalgani yo'q. O'zgarishlar sekin kechmoqda. Ammo ona natijalardan xursand. Mashallah, duona shukr alhamdulillah, deri xidi. Alhamdulillah. Qizlarim tuzalib, o'nglanib borishyapti. Ayniqsa Marva. Uni harakatlantirish uchun uncha ko'p yordam ham shart emas. Safani ham yaxshi parvarish qilamiz. Xudo xohlasa, hali u ham yurib ketadi. Amaliyot payti jarrohlar juda og'ir tanlov oldida qolishgandi. Miya uchun o'ta muhim qon tomirni faqat bitta qizaloqqa berish mumkin edi. Shifokorlar zaifroq Marvani tanlashadi. Oqibatda Safa insult o'tkazadi. Miyasiga yetgan zarar bois u endi hech qachon yura olmasligi mumkin. I feel Marwa has done really well and carries on making great progress. So Marwa juda yaxshi o'nglanmoqda va zo'r natijalarga erishyapti. Qaydam, oilaga qarab turib biz to'g'ri qaror bergandirmiz degan fikrga boraman. Lekin aynan Safani o'ylasam, bunday deya olmayman. Men jarroh sifatida hamkasblarim bilan bamaslahat shu qarorga kelgandim. And it's a decision we have to live with. Bu qaror sizni hamon qiynaydimi? Very much. Juda. Endi meni bir umr qiynasa kerak. It's always well. Qizlarning miya rivojlanishida ba'zi muammolar bor. Lekin oila jarrohlikdan pushaymon emas. Egizaklarni hayotda hali yana nimalar kutayotgani ham noma'lum. Faqat endi ular kelajakka alohida insonlar sifatida yuzlanishadi. Keyingi lavhamiz eski shinalar yaratgan bir ma'noda iqtisodiy mo'jiza haqida. Misrda ishsizlik darajasi juda yuqori va aholining 30% da doimiy ish yo'q. Ammo avloq bir qishloq bu muammoni o'z ahli uchun yechishga muvaffaq bo'lgan. Butun qishloq aholisi eski shinalarni qayta ishlash bilan shug'ullanadi. Demak, hozir ana shu qishloqqa yo'l olamiz. Qohiradan 70 chaqirim shimolda joylashgan Mital Harun qishlog'ida ishsizlik deyarli yo'q. Buning sababchisi shinani qayta ishlovchi mashhur korxonalar. Qayta ishlashning turli bosqichlariga mo'ljallangan sexlarga har kuni tonnalab shinalar keladi. Masalan, bu yerda shinalar maxsus uskunada uzun qilib qirqiladi. Keyin ular turli maqsadlarda ishlatish uchun mayda kubik shaklida kesiladi. Shinalar alohida tarkiblarga bo'lingan. Ajratib olingan simlarni metallurgiya kombinatlari olib ketadi. Mayda bo'laklarga bo'lingan shina rezinalari past sifatli mazut yoqilg'isi sifatida ishlatiladi. Hech narsa chiqitga chiqmaydi. Ishimiz ishlatilgan va ishlatilmagan shinalarni kvadrat shaklda kesishdan iborat. Bu ish avtomatlashtirilgan apparatlar va qo'l mehnati orqali amalga oshiriladi. Apparat kesadi, ishchi esa tozalash, kesish va tayyorlash bilan shug'ullanadi. Ishchilarni o'rgatishimizga kamida 2 yil ketadi. Bu yerlarda boshqa ish yo'qligi sabab korxonalar Mital Harun va qo'shni qishloqlardagi minglab odamni ish bilan ta'minlaydi. Bu imkoniyat uchun Allohga shukr. Bu ish ko'plab oilalarning asosiy daromad manbai va yoshlarga ishlash imkoniyatini beryapti. Mital Harunda sog'liqni sug'urta qildirish imkonsiz. Agar ish jarayonida baxtsiz hodisa ro'y bersa, oqibati jiddiy bo'lishi mumkin. Rezinani ajratib olishda o'tkir uskunalar ishlatiladi. Agar qo'l biroz toyib ketsa ham jiddiy jarohat olish mumkin. Natijada ishchi oilasini ta'minlash uchun daromaddan quruq qolishi mumkin. Ammo yoshlar orasida ishsizlik 30% ni tashkil qiladigan mamlakatda bu kabi yoshlar uchun foyda xavfdan ustun turadi. BBC dunyosida jahon bo'ylab safarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Dasturni va yangiliklarimizni BBC O'zbekning barcha ijtimoiy tarmoqlarida kuzatib boring. Kelgusi dunyo sayohatimizga qadar omon bo'ling.